Dadası, siz kırıp getirin, ben özüm yetivalamam. Dadası, kırırın siz uyga. Ben özüm işge barıp yetivalamam. Sekin bo'ldi dadası. Bo'l, to'xtaydi, to'xtaydi, to'xtaydi. Bo'l, to'xtadi. Shokat. Yaxshimisan? Ha, do'stim. Qalaysan? Ha, tuzimisan, nimaga? Nima bo'ldi? Kelin shonasiga borish kerak. Bo'ldi. Hop, hop. Hop, hop turaman, o'zim olib boraman. Kelin. Yürüyün, oturayım, kettik. Yürüyün. Hop. Ana, yetip geldik. Kanca oldu? Kızık mısınız? Siz de şurayla ayoldan pul olamam mı? Bunu mu degeniz? Estağfurullah. Last mozu... Anchadan beri bitta gapni aytmoqchi bo'lib yurdim sizga. O'sha soqov nogiron bo'lib qolgan eringiz bilan nima qilasiz? Hali yosh bo'lsangiz. Meni sizda ko'nglim bor. Keyinchi. Keyin kamko'slaringizni o'zim qilib beraman. Endi meshga borib kelaverasiz. Hech kim bilmaydi. Hech kim bilmaydi? Hech kim bilmaydi. Allohchi. Endi men sizni o'ylayapman. Erim seni qiyomatli do'stim deb ishonardi. Marras. Alloh kifoya qilsin. Komilovna, hozirgi nogiron bo'lib tuqqan ayolning erlari keldi. Mendan so'rayaptilar. Qizmi, o'g'ilmi deb nima deyishni bilmay turibman. Ha, mayli chaqiring. O'zim aytaman. Kirin. Assalomu alaykum. Ye, kelin. Siz? O'zingiz doyani kimsiz-da? Ha, men. Allohning chegaraligini qarang. Tinchlikmi? Allohning va'dasi bor. Kimki men yaratgan mahluqotlarning ustidan kulsa, ularning avlodidan chiqarmaguncha qo'ymayman dedi. Tushunmadim. Bu bilan nima demoqchisiz? Esingizdami, meni erimning ustidan kulganingiz, nogiron deb. Allah sizga sabr bersin, farzandingiz nogiron tug'ildi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Hammasi Allohdan.